Oxirgi vaqtlarda Darzob, Doish, Toliblar va Afg'on xavfsizlik kuchlari o'rtasidagi janglarga sahna bo'lib kelgandi. Bu qadar yuqori mansabli Doish qo'mondonining taslim bo'lishi misli ko'rilmagan hodisa deyilmoqda. Darzob Afg'onistonda Doish o'ta faol bo'lgan hududlardan biri sifatida ko'rilardi. Lekin rasmiylarga ko'ra, hozirda butunlay qulash arafasida. BBC xabarnigori Fazil Ahmad yolg'iz tafsilotlar bilan. Javuzjon rasmiylariga ko'ra, o'smir jangarilar daxil 230 Doish a'zosi rahbarlari Mavlovi Habib Rahmon uning o'rinbosari bilan birga bugun ertalab davlatga taslim bo'lganlar. Mavlovi Habib Rahmon Doishning sobiq mas'uli Qori Hikmat o'ldirganidan so'ng ushbu guruhning muhim odamiga aylanib ketdi va bundan oldin Taliban safiga ham xizmat qilgan ekan. Men oldinroq Darzob tuman hokimi Zabihullo Zohid bilan suhbat qilganimda, hozir biz Doishchilar qurollarini yig'moqdamiz deb fikr bildirdi. Shuningdek, Zohid janoblari ular orasida chet ellik usyonchilar ham bo'lishi mumkinligini aytdi. Bundan oldin ham xabarlar tarqatilgan ediki, go'yo ichki jangarilar orasida, ayniqsa o'zbekistonlik jangarilar borasida xabar berilgan edi. Lekin Jovuzjon viloyatining ayrim muqomlari, shuningdek boshqa amniyati muqomlar Doishning chet ellik a'zolari yo o'ldirilgan va yo ham Taliban bilan qo'shilgan deb fikr bildiryapti. Hozirda Doish taslim bo'lgani aytilar ekan. Ular nazorati ostida bo'lgan hududlar kimning qo'liga o'tgan? O'tgan bir necha hafta jarayonida Taliban va Doish orasida qaqshatqich janglar ketdi. Ayni holda davlatiy kuchlar ham Doishga qarshi amaliyotlarni boshladi va shu sabab ham Doish a'zolari davlatga taslim bo'lishiga majbur bo'lgani aytilyapti. Lekin asli masala buki, hozir shu Doish ushlab turgan mintaqalar butunlay Taliban tasarrufiga o'tgan, buni Afg'oniston mahalliy rasmiylari ham tasdiqlayapti. Darzobda oxirgi vaqtlarda deyarli to'xtovsiz janglar ro'y bergani sababli ko'plab mahalliy aholi o'z uylarini tashlab chiqib ovora bo'lgandilar. Ulardan ba'zilari Mozori Sharifga jon saqlash umidida kelganlar. BBC Darzobdan qochib kelgan shaxsdan Doish qo'mondoni taslim bo'lgandan so'ng xavfsizlik ta'minlandimi va ortga qaytishga umid qilyaptimi deb so'radi. Я оле то амният бўлмаса ўрга жанг у бара толиблар параймон ўрга кўптига то дилпир бўлмасак боралмай бизга амният хўб сай таъмин билмасак ага амният бўлсак бир дақиқа бирга тура олмаймиз вақтимиз ёқ бирга турага тамом зиндагонлик дарбадар биз гўшага биз зиндагонлигимиз